Ushbu videoda biz sizlar bilan oyoq, qo'llarning qon bilan ta'minlashning yomonligi va ularning to'qimalarida ishemik va gipoksik jarayonlarini shakllantirishga olib kelishi haqida gaplashamiz. Bu holatlar kasalliklarning rivojlanishiga olib keladigan salbiy mexanizmlarni qo'zg'atadi. Siz ushbu videoni oxirigacha tomosha qilishingiz kerak, chunki siz undan qon aylanishining xarakterli belgilari va sabablari, shuningdek, bunday holatlarning oldini olish usullari haqida bilib olasiz. Qon aylanishini, shuningdek, bu holatlarning oldini olishni ba'zi usullarini o'rganing. Oyoq va qo'llarni qon bilan ta'minlanmaganligining asosiy sabablari yurak qon tomir tizimi kasalliklarining rivojlanishi bo'lib, ular tromboflebit, stenoz, varikoz, tomirlarning turli xil etiologiyalari, blyashka va kalsifikatsiyalarini qon tomir devorida qolib ketishi misol bo'la oladi. Doktor K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Patogen jarayonlari allaqachon mavjud bo'lsa, ularni tibbiy nazorat ostida, ambulatoriya sharoitida davolash kerak. Ammo ularning shakllanishining oldini olish yoki erta bosqichlarda g'ayritabiiy jarayonlarini aniqlash osonroq. Bu esa terapiyani o'z vaqtida boshlash va holatni yaxshilashga imkon beradi. Oyoq qo'llarda qon aylanishining uzayishi klinik ko'rinishga xos belgi hisoblanadi va ular: birinchisi, tashqi terining rangi oqarishi, sianoz ehtimoli, momataloq bo'lishi, shuningdek, sarg'ish tusga kirish ham mumkin. Ikkinchisi, tanada uzoqroq joylari sezilarli darajada sovuqlashadi. Bu ularning kerakli miqdorda qon yetib bormayotganini anglatadi. Uchinchisi, mushaklarda sezilarli darajada zaiflik seziladi. Uyushish va hattoki og'riq bo'ladi. Bu esa yurishning o'zgarishiga olib keladi. Shuning uchun shifokorlar bu holatni oraliq oqsoqlik deb atashadi. 4-chisi, oyoq qon tomirining turli patologiyalari paydo bo'ladi. Blyashka yoki qon quyuqlari tomirda mavjudligi. 5-chisi, teri qarishi va qobig'i chiqib ketishi mumkin. Tirnoq kuchini yo'qotadi va murt bo'lib qolish kuzatiladi. Shuningdek, qonni chiqarish tizimi va tos a'zolarida qon oqimi o'zgaradi. Buyrak va jinsiy a'zolarning buzilishiga ham olib keladi. Odamlar hojatxonadan kamroq foydalanishni boshlaydi. Ular ereksiya bilan bog'liq muammolarga duch kelishadi. Eslatma: sekretsiya jarayonining pasayishi, bu bevosita zararli moddalarning yomon olib tashlanishi tufayli tananing intoksikatsiyasiga tahdid soladi. Bosh aylanishi, ahvol og'irlashuvi, dermatologik muammolarning paydo bo'lishi, terining davolanishi mumkin. Bo'lmagan o'zgarishlar, qichishish va har qanday noqulaylik kabi belgilarning paydo bo'lishidan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Agar yurak ritmi buzilgan bo'lsa, to'qimalarga qon bilan ta'minlanmaganligining aniq belgilari bu tomir tortishish bo'ladi. Agar yuqorida aytganlardan birini sezsangiz, shoshilinch ravishda shifokor bilan uchrashishingiz kerak. Ammo agar hamma narsa normal holatda bo'lsa, yoshingiz 45 yoshdan katta bo'lgan holatda yiliga bir marta profilaktika diagnostik tekshiruvdan o'tish tavsiya etiladi. Muntazam tekshiruvlarni o'tkazish uchun klinikaga qanchalik tez-tez tashrif buyurasiz? Izohlarda yozib qoldiring. Bu biz uchun juda qiziq. Sog'lig'ingizga doim e'tiborli bo'ling. Oyoq qo'llarni qon aylanishini qanday yaxshilash mumkin? Agar siz bunday salbiy belgilarni sezsangiz, birinchi navbatda tibbiy ko'rikdan o'ting. Bu noqulayliklarning asl sababini tushunish va aniq tashxis qo'yish uchun juda muhimdir. Bu borada shifokor o'z tashxisi bilan sizga ko'makchi bo'ladi. Ammo turmush tarzi va ovqatlanish qoidalarini tuzatmasdan ijobiy natijaga erishish juda qiyin. Qoida tariqasida kasallik bir nechta asosiy sabablarga ko'ra yuzaga keladi. Patologiyaning shakllanishi, turmush tarziga, boshqa patologiyalarning ovqatlanishiga yoki irsiy kelib chiqishiga bog'liq. Dastlabki ikkita sabab kasallikning etiologiyasining dominant shakllanishidir. Bundan tashqari, qon aylanishi, venoz va arterial bosimning oshishi, o'pka tizimi kasalliklari, diabet, ateroskleroz va homiladorlik paytida ham o'zgaradi. To'liq qon aylanishini tiklash uchun birinchidan yomon odatlardan voz kechish. Ba'zida kuchli ichimliklar yurak kuchsizlanish xavfini oshiradi.
Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Ikkinchidan, ko'proq harakat qilish, muqim holatda qolmaslikka harakat qilish kerak. Yengil sport turi bilan shug'ullanish tavsiya etiladi. Uchinchisi, kontrastli dushdan foydalanishni boshlang. Agar butun tanani chiniqtira olmasangiz, oyoq-qo'llarga ko'proq e'tibor qarating, massaj qiling. Bu mushaklardagi qon aylanishini oshiradi va uning tiqilib qolishidan yo'q qiladi. 5-inchisi, yurak faoliyatini yaxshilaydigan issiq hammom oling. 6-inchisi, kashtan, nilufar, qizil yoncha va oq akatsiyalar spirtlardan qilingan kompressorlar tayyorlang. To'g'ri ovqatlanish yog'larning maksimal miqdorini cheklaydi. Ular deyarli barcha yarim fabrikatlarda tez tayyorlanadigan ovqatlarda margarin, mayonez, kolbasa va boshqalarda mavjud. Ko'proq toza suv iching, baliq yog'ini yaxshi ko'rib iste'mol qiling. Kuniga 1-2 osh qoshiq ichish kifoya qiladi. Yoki uning o'rniga dengiz baliqlarini iste'mol qiling. Qon tomirini mustahkamlaydi va ortiqcha xolesterolni olib tashlaydi. Zanjabil yoki undan tayyorlanadigan oshpazlik mahsulotlarini ko'proq tanovul qiling. Ildiz paylarida gingerol va zingerol mavjud bo'lib, qonni qalinlashishiga qarshi samarali vosita hisoblanadi. Sarimsoq, piyoz, aterosklerozga qarshi kurashadigan samarali mahsulot hisoblanadi. Umid qilamizki, bizning videomiz siz uchun foydali bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni va ijtimoiy tarmoqlarda do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Salomat bo'ling. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.